Yana bir qoida buzarlik bilan bog'liq holatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi shovvozlar ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lish kuzatuvchilar sonini ko'paytirish maqsadida turli videolarni tasvirga olib, uni o'z sahifasiga joylamoqda. Andijonda ham o'smir yigit haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan holda avtomashina boshqardi. Bu ham yetmagandek, u qarama-qarshi yo'nalishda harakatlangan. Shahar bedarvoza emas. Yo'l qoidalariga bepisand bo'lgan birovlarning va o'zining hayotini xavf ostiga qo'ygan yigitchaga qilmishiga yarasha chora ko'rildi. Andijonda trekker avtomashinasini haydovchilik guvohnomasiz boshqargan shaxs jazolandi. Qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomonga chiqib, harakatlanganligi aks etgan videolarni tarqatib, ijtimoiy tarmoqlarda yulduz bo'lmoqchi edi. Bu uzoqqa bormadi. U hammasiga endi javob beradigan bo'ldi. Video tarqalgach, bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari o'rganish olib bordi. Aniqlanishicha, avtomobil boshqa shaxsga, ya'ni qoidani buzgan fuqaroning qarindoshiga tegishli bo'lgan. Videoda aks etgan holatni haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan jiyan amalga oshirgan. Ushbu sodir etgan qoida buzarligiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi 2-qismiga asosan hamda 128-moddasi 1-5-moddaga asosan ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Hozirgi kunda ushbu qoida buzarga nisbatan jami 15 baravar jarima miqdori solinadi. Bundan tashqari mana shu kabi qoida buzarliklarni oldini olish maqsadida nafaqat viloyat, respublika bo'ylab yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan kuchaytirilgan tartibda targ'ibot tashviqot ishlari olib borishiga qaramasdan bu kabi holatlar uchrab turibdi. Barcha fuqarolarimizdan, ya'ni ota-onalardan voyaga yetmagan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan turib, transport vositasini boshqarishga yo'l qo'ymasdan shu rul boshqaruvini bermasliklarini, ularni doimiy nazorat qilib borishlarini so'rab qolamiz. Hozir avtomashina jarima maydonida qoidabuzarlarga esa tegishli tartibda jazo qo'llanilishi belgilangan. Trekker avto flavelda ruxsatsiz haydab yo'l harakat qoidalarini qat'iyami va pravani olgani bundan juda qattiq afsusdaman. Shu qonunbuzarlik holati bo'lsa barcha gaf xodimlardan uzr so'rayman. Fuqarolardan uzr so'rayman, bu holat bo'lsa qaytarib berdi. Ularga prava olganimdan so'ng albatta yo'l harakat qoidalariga qattiq rioya qilgan holatda harakatlanaman. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.